O'zlaringiz ko'rasizlar, bu tuzatgan zotlarim bo'ladi. Qariyb 3 yil bo'ladi ki, mana shu tuzatgan zotlarimga masruf va qariyb 7 ta tuzatgan zotlarim bor. Har qaysi o'ziga loyiq yaxshi ish berayotgan zoti bor. Bu duzgiri darvoza. Biza bu buni siyuchini uramiz, mana bunday vasl etib qo'yamiz. Har kim bironta darvozani beijoza ochsa yo biron o'g'ri xudoynakada kelsa darvozani ochsa, mana bunday sisitadi. Bu ham qulf remoti, remotdan qulf darvozani kontrol etib bilamiz. Mana masalan darvozamizni ochdik, mana ham qulflaymiz ham ochib bilamiz ham mana. Qulflaymiz ham ochib ham bilamiz. Bu ham kuloy suvlari. Biza vaqtiki issiqda, oftobda o'ltirsak, kuloni boshiga qo'ysak, pakkasi yuz-yuzdan chalon bo'ladi. Hech biron bitiruv barqi zarurati yo'q. Bu ham pensil taroshi barqi. Biza bu esa bir pensilni chetga qavs suvchi ursak, o'zi tarosh etib beradi. Mana. Sonra mana bu izofa zotlari shu tarosh berganini mana bu qutichasi chiqadi. Mana bu ham power bank. Power bankni ham sim bilan telefoningizga vasl etamiz, sonra telefonni charge beradi. Bir Mana bu yoqda agar biza switchni ursak, telefonga charge beradi. Mana. Mana bu ham bir vasilaki biza switchimizni, guruhni switchini yonboshiga qo'yamiz. Sonra remote bilan biza necha metr fosiladan biza chalon ham yetib bilamiz, o'chira ham bilamiz, chalon ham yetib bilamiz, o'chira ham bilamiz. Hech hojat emas, biza joyimizdan tursak remote bilan kontrol etib bilamiz. Bu ham bir o'yiniki bizga ko'p asobimizga foydasi bor. Biza switchni uramiz. Boyad mana shuni wikka switch bo'ladi, masalan, tisa guruhchalar chalon bo'ladi bizani. Ya'ni bir nav o'yinga ko'p foydasi bor. Mana bu ham kring surinjdan tuzalgan sistemoidirlik deydilar. Cho'pdan tuzatilgan zot. Mana bu ham bir nav charxfalak kichkina barqa vasl etilgan bir chiroyli biron aylan bundog'in tazyin etilgan zot. O'zlaringiz ko'rdingizlarmi zotlarim, bular yaxshi tarin zotlarim etga ko'p mardumga yordam ham berib biladi, ko'p ko'mak etib biladi. Bular har qaysi biron avli zotlarda ham istifoda etilsa ko'p foydasi bor. Amchinon menda bir 3-4 ta boshqa zotim bor avlda, o'zi avlizga nasib etib qo'ygan bitta zotga alarmga biza zaxiramizga nasib etamiz, zaxira har vaqt suv tuyulsa bizga xabar beradi. Yo darvozani zangi bitta shundog'im barqi yaxshi bo'lgan zang ki mardum zang urib istifoda etib biladi yo biron boshqa shundog'in zotlar yo jori barqi bunday zotlar bor. Ya'ni men aytib bilamanki, bular har qaysini istifoda ham etib bilamiz, bizga yaxshi ko'mak ham berib biladi. Mani payomim javonlarga, yigitlarga bu-ku o'z vaqtlaridan yaxshi istifoda etsin. Bu vaqtlari bor, javonliklari bor, ilmlari bor. Bundan yaxshi istifoda etib bir vatanga xizmat etsin. Imorat Islomiydan ham xohishim bu-ku bizaday javonlarni zot tuzatayotgan shundoq biron xalloqiyati bo'lsa, ko'mak etsin, yordam bersin, bularga zamina muayyo etsinki, toki o'zlari planlari, hadaflari yetish bilsin, biron vatanga xizmat etib bilsin. Men ham hamma javonday xohlaymanki, Imorat Islomiy bizga shunday zaminalarni musoid etsin, tuzatayotgan zotlarimiz mavodlarini topib bersin, toki biza tuzatuv biron mardumga istifoda etarday zotlarni tuzatuv vatanga xizmat etsak. Tashakkur.